Zo'r dacha bor. Yuring ko'rsataman. Yuring. Yuring. Mana shu dacha. Anchadan hech kim kelmaydi. Yuring aka. Bitta o'zimni. Sherik bo'ling. Rahmat. Qanday bo'lar ekan? Yuring, yuring aka. Abbo Akramjon. Ey, aka. Yoshligimda shunaqangi bola bo'lganmanki, mana shu basseynlarni ko'rsam, tappa tashib yuborardim. Yo'q, Ha. Suvmi? Farqi yo'q menga. Voy, aka, bir kun bitta voqea bo'lgan. Sharshanani bilasizmi? Sebzordagi oqar suv-ku. Voy, bir kun o'sha bo'lgan paytda tirs tashib yuboribman u. Voy, faqat bolalarni qulog'i gapimgacha, aka, o'ngga suzing, chapga suzing, o'ngga. Qaysi birini o'zingiz bilishingiz kerak? O'nggami, chapgami deyapman. Bittasi o'ngga, bittasi chapga deydi. O'zim xohlagan tarafga suzurdim, og'riq qutqarib olishdi de, aka. Voy, shunaqangi davrlar bo'lgan. Baqa qaynayapti, ovqat solib qo'ydik. Shunaqa deng. To'g'rini oling. Demlaylik, aka. Demlang. Akromjon, o'ynang. Assa. Obba Akromjon, shu joylarga qo'rqmasa kelganingizga qo'l qoldim lekin. Nima qilay endi? Ulfatlar kelmagandan keyin o'zim maza qilib dam olib ketay. Uyga ham hozir borsam noqulay bo'ladi. Zo'rlamayman endi, o'zingiz bilasiz, aka.